Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan klaster tuzishni o'rganamiz telefonda. Buning uchun klaster online deb yozganimizda Visual Paradigm degan sayt chiqadi. Google Chrome'da ana shuni ustuna bosamiz va mana shunday oyna hosil bo'ladi. Bu yerda klasterni har xil turdagi shablonlari keltirilgan bo'ladi. Biz istaganimizni tanlaymiz va ustuna bosamiz ana shulardan birini. Mana bittasini tanlab ustuna bosganimizda mana shunday oyna hosil bo'ladi. Mana xuddi kompyuter kabi ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mana shabloni bu yerdagi dumaloqni ustuna bitta bosamiz. Bitta bosganimizda yuqori chap burchakdagi qalamcha ustuna bosamiz. Qalamcha ustuna bosganda mana shunday hosil. Kalamcha ustuna bosamiz va birorta so'zni yozamiz. Hayvonlar bo'lishi mumkin. Shu tarzda davom etamiz. Shu tarzda davom etamiz. Va endi biz buni saqlajak bo'ladigan bo'lsak, ya'ni saqlanib qoladigan bo'lsak, yuqori o'ng burchakdagi mor tugmachasini bosamiz. Bu yerda 3ta bo'lim chiqadi. Ya'ni yuborish, export deganga bossak, mana shu qanday shaklda saqlashimiz kerakligi yoziladi. Biz avval save as jpg formatda saqlaymiz. Export tugmasini bosamiz. Export bosganimizda yana download saqlanib bosamiz va bossak, yana saqlanib bo'ldi rasm ko'rinishi.